Assalomu alaykum. Efirda Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining navbatchilik qismi xabarlari dasturi. Hafta davomida viloyatimiz ichki ishlar organlari tizimida sodir bo'lgan voqea va hodisalar tafsiloti bilan yaqin daqiqalar ichida tanishishingiz mumkin. Dastlab bugun e'tiboringizga havola etiladigan xabar va lavhalarning qisqacha sharhiga to'xtalib o'tamiz. Juma yo'l harakati xavfsizligi targ'iboti kuni. Xavfli retsidivist giyohvand modda bilan qo'lga tushdi. Sertifikatsiz tamaki mahsulotlari aniqlandi. Shahar osudaligi ishonchli ta'minlanmoqda. Juma yo'l harakati xavfsizligi targ'iboti kuni munosabati bilan Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining mas'ul rahbar va xodimlari tomonidan ta'lim muassasalari, davlat va nodavlat tashkilotlarida targ'ibot uchrashuvlari o'tkazildi. Dastlabki lavhamiz shu mavzuda. Dastlab Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, shahar ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi bo'limi, harbiy prokuratura va favqulodda vaziyatlar boshqarmasi hamkorligida viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari uchun targ'ibot uchrashuvi o'tkazildi. Unda so'nggi paytlarda sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari va unga yetaklagan omillar to'g'risida batafsil ma'lumotlar berildi. Shuningdek, shaxsiy hamda xizmat avtomashinasiga ega xodimlar harakat vaqtida belgilangan tartib qoidalarga qat'iy rioya qilishlari, namunali harakatlar bilan boshqa haydovchilarga o'rnak bo'lishlari lozimligi tushuntirildi. Bundan tashqari, yo'l harakati qoidalariga kiritilgan o'zgarishlar, tizimdagi yangiliklar va viloyatdagi avtomobil qatnovi yo'llarida amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida ham yig'ilganlarga kerakli ma'lumotlar berib o'tildi. Targ'ibotning keyingi qismi Yangi Namangan tumani maktabgacha va maktab ta'lim bo'limi tasarrufidagi 44-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida o'tkazildi. Unda bolajonlarga yo'l harakati qoidalari turli o'yinlar misolida quvnoq tarzda o'rgatildi. Tarbiyalanuvchilar ham yo'l qoidalari, svetoforlar, yo'l chiziqlari va yo'l patrul xizmati inspektorlari haqida yod olgan she'rlari bilan tadbirga yanada ko'tarinkilik ulashdilar. Piyodaning yo'ldagi vazifasi va majburiyatlari, haydovchilarning piyodaga yo'l berishi to'g'risidagi qoidalar bolalar ongida yanada mustahkamlandi. Sonli umumta'lim maktabida yuqori sinf o'quvchilari bilan tashkil etilgan targ'ibotlar davomida ham bolalarning yo'l qoidalari borasidagi bilimlari sinovdan o'tkazildi. Savollarga zukkolik bilan javob bergan bolajonlar yo'l harakati qoidalari borasidagi bilimlarini yanada mustahkamlab oldilar. Inspektorlar tomonidan o'quvchilarga avtomashina boshqarish yoshiga yetmay turib, tegishli guvohnomalarga ega bo'lmay, transport vositasi boshqarishning ayanchli oqibatlari tushuntirilib, barcha bolalar ogohlikka chaqirildi. Shuningdek, Davlatobod tumanida joylashgan 18-sonli davlat ixtisoslashgan maktab-internatida muhokama yig'ilishi o'tkazildi. Unda joriy yilning shu vaqtiga qadar sodir etilgan yo'l transport hodisalari va ushbu hodisalarni keltirib chiqargan omillar to'g'risida ma'lumotlar berildi. Yig'ilish yakunida avtomashina boshqaruvida hushyor bo'lish, tartib qoidalarga qat'iy amal qilish, yo'llarda namunali harakatni yo'lga qo'yishda hamkorlikda ishlash muhim ekanligi tushuntirildi. Joylarda targ'ibot tadbirlari davom etmoqda. Muqaddam jinoyat kodeksining turli moddalari bilan bir necha bor sudlangan shaxs xavfli retsidivist bo'lgani holda yana jinoyat ko'chasiga kirdi. Bu yil u giyohvand moddasi bilan qo'lga tushdi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. Chust tumanida yashovchi fuqaro xavfli retsidivist bo'la turib, oson yo'llar bilan mo'may daromad orttirish uchun o'z mijozlariga giyohvandlik moddalarini sotish maqsadini ko'zlab, 2024-yil 25 fevral kuni soat 18:00 da Chust tumani Zuitqand mahallasi hududidan o'tuvchi Chust Pop yo'nalishida Hyundai Getz rusumli avtoulovni boshqarib ketayotgan vaqtida shu tuman hududiga xizmatga jalb etilgan xodimlar tomonidan to'xtatilgan. Avtomashina tekshirilganda esa fuqaroning yonidan paketga o'ralgan jigarrang o'tkir hidli saqichsimon modda borligi aniqlanib, tegishli tartibda xolislar
ishtirokida ashyoviy dalil sifatida olingan. Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi kimyoviy ekspertiza xulosasida ushbu moddalar og'irligi 22-112 gramni tashkil qiluvchi modda tetragidrokannabinol, gashish giyohvandlik moddasi ekanligi ko'rsatilgan. Mazkur holat yuzasidan Chust tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25/273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ayblanuvchiga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Jinoyat ishi ayblov xulosasi bilan yakunlanib, tegishli sudlov organiga yuborilgan. Ushbu shaxs jinoyat kodeksining turli moddalari bilan muqaddam bir necha bora sudlangan. Qilmishlardan kerakli xulosani olmaslik, nafsiga qul bo'lishning oqibatida u yana qonuniy jazo bilan to'qnashmoqda. Hurmatli fuqarolar, unutmang. Giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalari va ularning analoglarini sotish, saqlash hamda iste'mol qilish qonun bilan taqiqlangan. Huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida shubhali harakatlar sodir etgan Damas rusumli transport vositasi to'xtatildi. Tekshiruvlar natijasida ushbu avtomashinada hech qanday hujjatlarsiz ko'p miqdorda tamaki mahsulotlari olib ketilayotgani aniqlandi. Batafsil navbatdagi lavhamizda. Chortoq tumanida yashovchi 2 nafar shaxs aksiz markasiz tamaki mahsulotlarini muomalaga kiritish maqsadida bir guruh bo'lib oldindan til biriktirib, joriy yilning 23-fevral kuni soat 3:00 Damas rusumli avtomashinaga hech qanday hujjatlari bo'lmagan, chet elda ishlab chiqarilgan sifatsiz 22 ming quti fayn nomli tamaki mahsulotlarini yuklab, Chortoq tuman Bodomzor mahallasi hududida harakatlanib ketayotgan vaqtda Davlat xavfsizlik xizmati Chortoq tuman bo'linmasi, tuman ichki ishlar bo'limi, jinoyat qidiruv bo'linmasi va huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasi xodimlari tomonidan to'xtatilgan. Avtomashina xolislari ishtirokida ko'zdan kechirilganda tamaki mahsulotlari borligi aniqlanib, bayonnoma orqali olingan. Namangan viloyati sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi boshqarmasining ma'lumotnomasida ushbu tamaki mahsulotlari xorijda ishlab chiqarilganligi, mahsulotlar xavfsizligini kafolatlovchi hujjatlari va texnik hujjatlari yo'qligi, mahsulotlarni ishlab chiqarilgan vaqti va yaroqlilik muddati ko'rsatilmaganligi, O'zbekiston Respublikasining oziq-ovqat mahsuloti sifati va xavfsizligi to'g'risidagi qonunning 17-moddasi hamda aholining sanitariya epidemiologik osoyishtaligi to'g'risidagi qonunning 24-moddasi talabiga javob bermasligi, mahsulotlarni realizatsiyaga ruxsat etilmasligi ko'rsatilgan. Ekspert baholash mas'uliyati cheklangan jamiyatining ma'lumotnomasida esa mazkur 22 ming quti fayn nomli tamaki mahsulotlarining bozor qiymati 198 million so'mni tashkil qilishi bayon etilgan. Mazkur holat yuzasidan Chortoq tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 186/1-moddasi 3-qism A bandi va 219-moddasi 1-qism bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ayblanuvchilarga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Mo'may daromad ilinjida sertifikatsiz, yaroqsiz mahsulotlarni bozorga olib kirmoqchi bo'lgan shaxslarning rejasi huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlarining sa'y-harakati bilan barbod bo'ldi. Shu o'rinda barcha fuqarolarni ogohlantiramiz. Har qanday mahsulotni xarid qilishdan avval uni tegishli sertifikatlarga egaligi, yaroqlilik muddatini tekshirishni unutmang. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, patrul post xizmati batalyoni xodimlari tomonidan shahar osudaligi, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash maqsadidagi reyd tadbirlari hududlar miqyosida o'tkazib kelinmoqda. Reyd tafsilotlari navbatdagi lavhamizda. Dastlab reytga biriktirilgan xodimlarga xizmat oldi yo'riqnomasi o'tkazildi. Unda xizmat jarayonida amalga oshirish lozim bo'lgan vazifalar taqsimlanib, fuqarolar bilan muloqotda vakolatdan chetga chiqmaslik, qonun doirasida ish tashkil etish topshirig'i berildi. Shundan so'ng viloyatning Davlatobod tumanida reyd tadbirlari amalga oshirildi. Reyd davomida fuqarolar bilan profilaktik suhbat o'tkazilib, ularga turli tig'li buyumlar yonida olib yurmaslik, spirtli ichimlik ta'sirida ko'cha-ko'yda harakatlanmaslik va jamoat tartibini buzmaslik bo'yicha tushuntirish ishlari olib borildi. Yo'l bo'yida qarovsiz tashlab ketilgan avtomashina egalari chaqirtirilib, ularga bu holat avtomashina o'g'irligi jinoyatini yuzaga kelishida asosiy sabablardan biri bo'lishi tushuntirildi. Qayta bu holatni takrorlamaslik, shaxsiy transport vositalarini ochiq va kalitlarini o'zida tashlab ketmaslik bo'yicha ogohlantirishlar berildi.
Yarım tun bo'lsa-da alkogol ta'sirida shovqin ko'tarib, ko'p qavatli uylarda yashovchi aholi tinchini buzayotgan fuqarolarning harakati cheklanib, ularga qonuniy chora ko'rish maqsadida hudud profilaktika inspektoriga yo'naltirildi. Reydlar davomida spirtli ichimlik savdosi bilan shug'ullanuvchi do'konlar, ko'ngilochar maskanlar, kafe, restoran va barlarning ishchi xodimlari bilan profilaktik suhbat o'tkazilib, qonun doirasida faoliyat yuritish va qonunlarni chetlashning oqibati bo'yicha tushuntirish ishlari olib borildi. Korxona va tashkilotlarning tungi nazoratchilari faoliyati ham o'rganilib, ularga xizmat vaqtida shubhali holatga guvoh bo'lsa, bu haqda hudud profilaktika inspektori yoki 102 qisqa raqamiga xabar berish bo'yicha yo'riqnomalar berildi. Shahar osudaligini ta'minlash yo'lidagi targ'ibot va reyd tadbirlari barcha hududlarda davom etmoqda. E'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Dasturlarimizni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Bebaho boyligimiz bo'lgan tinch osuda kunlarimizni qadriga yetish, uni asrab avaylash barchamizning muqaddas burchimiz ekanligini unutmang. Kelgusi ko'rsatuvimiz orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.